Angina bo'lganimizda ismaning ko'tarilishi, yo'tal, quruq yo'tal, balg'am yo'tal, tomoqning qichishi, tomoqdagi og'riqlar, tomoqning bo'g'ilishi bu angina kasalligidan dalolat beruvchi belgilardir. Buni biz yaxshi bilamiz. Xalq orasida anginani qanday boshlanishini hamma yaxshi biladi. Angina tomoqning o'zida, ya'ni bodomcha bezidan shilliq qavatni infeksiya tushib yallig'langanlik sababli uni siz tomirdan ukol qilib yoki dumbadan ukol qilib tez va samarali yaxshi qilolmaysiz. Ya'ni anginani tez va samarali yaxshi qilishni usuli xlorgeksidin suyuqligi aptekada bor yoki furasilin suyuqligi 100 ml qaynagan suvga bir tabletcha furasilin ezilib majlanib aralashtiriladi. Barmog'imizga paxta o'ralib tayyor bo'lgan furasilin eritmasiga botirib olinib tomog'imiz to'riga, ya'ni bodomcha bezlarga har tarafiga 3 martadan soch sirkasi bo'ylab yuviladi. Buni 3-4 mahal qilasiz. Keyin furasilin bilan yuvilgandan keyin streptotsit bu tibbiyotda isbotlangan poroshok bo'lsa poroshok yoki bo'lmasa tabletchasi, tabletchasini ezib olib, kukun shakliga olib kelasiz va barmog'ingizga o'ralgan paxta ustiga bir chimdim solib, o'sha tomog'ingiz to'rida bodomcha bezlarga surkib yuborasiz. Yana shundagina yaxshi samara beradi. Tomoqda yana qichishlar, og'riqlar bo'ladigan bo'lsa, shima degan dorimiz. Septolatototol shimishlaringiz mumkin. Bu og'riqni ham, qichishni ham qoldiradi azizlar. Ma'lumotim foydali bo'ldi, umid qilaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yozda like bosishni unutmang.